Bu hayat seni menge berdin, senge koşup şirin şirin farzandlar berdin. Közingden bir tomchi yosh yumalasa, tog'day yuragimni vayron qiladi, vayron qiladi. 2020-yil 22-sentyabr. O'zbek xalqining katta-yu kichigiga birdek qadrli bo'lgan san'atkor Shuhrat Qayumov safimizni tark etdi. Shuhrat Qayumov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni sohibi, oliy toifali suxandon. 51 yillik umri davomida teatr aktyori, xonanda, diktor sifatida mazmunli faoliyat olib bordi. Shuhrat Qayumov qisqa bo'lsa-da ibratli umr kechirdi. Shuhrat Qayumov san'ati bilan ham, hayoti bilan ham har doim insoniylikka, oliy janoblikka da'vat namunasi bo'lib yashadi. Adamlar tarbiyaga juda chiroyli, juda kuchli qarardilar, lekin hech qachon boshqa otalarga o'xshagan bir qattiq qo'l yoki shu qo'pol gapirib har doim yaxshi gap bilan tushuntirardilar. Shu o'g'il bo'lib otamdan bir qattiq gap eshitmagan ekanman shu paytgacha. Har doim nima gaplari bo'lsa, odamga shu darajada tushuntirardilarki, odam undan ko'ra ursin derdilar. Hammamizni bir xil yaxshi ko'rardilar. Hammamiz uchun qachon nima qatta bo'lsa ham jonlarini berishga tayyordilar. Shuhrat aka bilan biz 1995-yildan beri hamkorlikda birga ishlab kelamiz. Shuhrat aka samimiy inson edilar, juda ham ochiq, hech qanaqa kek saqlamasdilar. Yomonliklar umuman yo'q edi. Hech qachon qattiq gapirmasdilar. Kichkina odamga ham, katta odamga ham, hech kimga. Hamisha yumshoqligi bilan, tabassum bilan gapirardilar. Odamiylik tomonidan, oilaparvarlik tomonidan, ayollarni hurmat qilishlik, farzandlarni hurmat qilishlik, qanaqa tarbiya qilishlik, juda ko'p narsa o'rganganmiz Shuhrat akadan. Hayotda shu O'zbekiston Milliy Teatri kompaniyasiga ishga kelgan paytim, ya'ni 1997-yilda yuzimiz ko'rishganmiz. O'shanda qandoq taassurot uyg'otgan bo'lsalar, mana shu hayotlarining so'ngiga qadar o'sha menda paydo bo'lgan hurmat, ularga nisbatan mehr oxirgacha bu rishtalar mustahkamlandiki, Allohga shukr, bir salbiy fikrlarga aylanmadi. Xokisor, mehribon, oqibatli, kuyunchak inson edilar. Hayotda bo'ladigan biror bir yaxshiliklarga nafaqat o'zlari, shu atroflarida o'zlari tanigan, bilgan insonlar ham erishishini istab, ko'p kuyunchakliklar qilardilar. Ko'p yaxshi ishlarni amalga oshirsalar ham biz orqa varotdan eshitardik, o'zlaridan emas. Oxirgi paytlarda yoshlarga tahsil berish, ularga ilm o'rgatish borasida juda katta bir ulkan buyuk ishlarni amalga oshirdilar deb bemalol ayta olamiz. Shogirdlarga nafaqat notqilik, shu nutq madaniyati bo'yicha, balki shu insoniylik, odob, axloq masalalarida ham o'sha kompleks ravishda ta'lim berib borardilar. O'zlaridagi bor bilimni boshqalarda ham bo'lishini istardilar. Qaysidir bir yangilikni o'rgangan bo'lsalar, bir sohamiz bo'yicha bir qandaydir bir yangi g'oya kelgan bo'lsa, hamkasblar bilan doim o'rtoqlashardilar. Mani diktorskiydagi akam bo'lganlar Shuhrat aka. Bolam shunday inson ediki, har bir insonni qalbidan joy oladigan, har bir insonni qalbiga kir boradigan, nima dardi bo'lsa, kim bo'lishdan qat'iy nazar bo'lib oladigan inson bo'lgan. Ha yot bo'lsin, ha jigari bo'lsin, jonini fido qiladigan inson bo'lib o'sgan. Birovlar
ko'chalar deyam bir ana qiladigan bo'lsa ham adajon bolalar mananda deb urushyapti bu yomon bola ekan deb kelib shunaqa qilib o'sgan bola edi. Shu faqat davlat ish emas, dini ishlarga ham o'zining jonini fido qilgan bolamiz. Mana endi hozir kimdan so'rasangiz ham bo'ladi. Hatto avaralarimgacha ham islom yo'lida Qur'on nima qilishadi. Men manaqa nima de hukumat ishida man demasdi, ibodat uchun jonini fido qilardi. Men shunday farzand o'stirganimdan juda ham faqrlanaman. Nega deganda birovlarni ko'chada ko'rganimda ham aytardim, birodarlar, meni bolamga duo qilinglar. Sizlarni farzandinglar ham men bolamga o'xshagan bo'lsin derdim. Nega shunaqa tilardim? Bolam qo'ldan kelgancha muruvvatlarini qilardi. Bolam birov yiqilib ketayotgan bo'lsa, qo'ltig'iga qo'ltiq tayoq bo'lardi. Birov bolasini chaqirsa, "Ha!" deb baqirib etadi. Bolam rahmatlikka, "Ey Shuhratulloh!" desam oldimga kelib nabi adajon derdi. Hech biror marta bir anaqa qilmasdi. Bir yerga ketsam, bir yerga borsam, orqamdan doimiy hidoyat bo'lib, bolamdan keyin qiladiganim meni shu tilovat Qur'ondan bo'lay narsa qo'limdan kelmay qoldi. Allah rahmatiga olgan bo'lsin, joylarini jannatdan qilsin. Sinilarini, ukalarini ortiqcha yaxshi ko'rardi. Farzandlarini hech bir urushmaganda qattiq gapirib, biror marta ham urushib bunaqa qilmagan inson edi. Siz yashashni qachondan boshladingiz? Boshlagansiz. Yashashnimi? Onamni hurmat qilish kerakligi, ota-onaga qanaqa munosabatda bo'lish kerakligi, yaxshi farzand qanaqa bo'lish kerakligini anglaganimdan keyin. Onam Alloh ularni rahmat qilsin. Xastaliklari sababli ayrim injiqliklarni haqiqiy injiqlik deb qabul qilardim-da. Lekin u menga berilgan buyuk ne'mat ekanligini bilmasdim. Ota-onani har birta qilgan injiqligini ko'tarar ekansiz, sizni bolaligingizda qancha injiq bo'lgansiz? Hammasini ko'targan ular. Lekin biz ayrim holatlarda ota-onamiz biroz injiqlik qilsa bizga og'ir tuyuladi. Biz qiynalayotganga o'xshaymiz. Vaholanki o'sha ota-ona sizga biroz injiqlik qilyapti, birinchidan siz juda ham yaxshi ko'rganidan, sizga haddi siqqanidan injiqlik qiladi. Va ikkinchidan o'sha xastaligi tufayli balkim biror narsani xohlar, biror narsani ko'ngli istagandek qila olmayotgandirsiz. Balkim hayotda shu so'nggi daqiqalarini, so'nggi kunlarini, so'nggi yillarini o'zi xohlagandek, orzu qilgandek o'tkazmoqchidir. Biz unga yordam berish o'rniga balkim ayrim holatlarda xalaqit qilishimiz mumkin. Vaqt ajratmaymiz. Oddiy narsa, misol uchun farzandimiz kasal bo'lib qolsa, sizda ham bo'ladi. Tasvirga olish jarayonidan ham voz kechib ketasiz. Lekin ota-onamiz kasalman desa, biz shifokor yuboramiz. Menimcha o'tgan yili mana shu paytlar qish oylari edi. Shuhrat aka bilan Istanbulda ko'rishdik. 15-20 kun birga bo'ldik va bu orada juda ko'p mavzularda Shuhrat aka bilan suhbat qildik. Shuhrat Qayumovni bir hayotida bir jo'shqin bir hayotni yashadi deb o'ylayman. Teatr, undan keyin televideniya, undan keyin katta sahnalar, ya'ni qo'shiqchi o'laroq yana sahnalarga qaytishi, keyin yana boshqa bir yo'llar bilan musulmon olamiga bir xitob qilib, u yerda ham juda katta-katta savobli ishlarni amalga oshirishi. Bu uzun yo'l haqida suhbat qildim. Endi bir kuni mashinada o'tiribmiz, men Shuhrat akaga aytdim, mana shuncha yo'lni yurib keldingiz mana. Nima bo'ldi hayotingizda, ya'ni nima xulosalar?
Menga qarab turgan Shuhrat aka oynadan tashqariga qaradi. Balki o'yladi, balki tushundi, balki vaqtni ko'p cho'zmasdan londaroq bir javob berishni istadi. Javobi quyidagicha edi. Shuhrat aka aytdiki, yo'l juda uzun edi va juda ko'p mas'uliyatim bor edi. İşim bergan mas'uliyat, insonlar bergan mas'uliyat, oila bergan mas'uliyat. Va dedi, qirilgan bir qalbim bor edi. Ya'ni insonlar yillar davomida meni qalbimni, ko'nglimni qirib o'ynashdi. Qirib o'ynashdi degan tasavvur qiling. Qirish deganda bir temirni temir bilan qirishga o'xshaydi-da. Ovoz chiqqanda yurak chidamaydi-ku. O'shani ta'riflashga urindilar-da. Qalbimda insonlar qirib-qirib o'ynashdi yillar davomida. Juda og'ir edi, lekin men bütün vücudum, yani ruhiyatım, bar yoğum bilen Allah'a yapışıp aldım. Yani ondan, o her kendi adamlardan ki muammalar, gıybetler, yalganlar, tuhmetlerden Allah barbar güçlüydü. Ben bunu iç içimden his kıldım. Şuhrat'taki 2006 yıl umrağa vardılar, 1 Mart'ta. O'shanda menga mushkambar sovg'a qilgandilar, hech esimdan chiqmaydi. O'shandan keyin faqat o'tgan yili bora olmadilar. U ham o'sha pandemiya orqa nima sabab karantin bo'lgani uchun o'tgan yili bora olmadilar. 2006 yildan bugunga qadar 2018 yilga qadar biror marta haj safarini qoldirdi. Bormasam bo'lmaydi, bormasam o'lib qolaman dedilar. Ko'pincha sizni nima ranjitadi? Nohaqlik va yolg'on. Qadringiz uchun yig'laganmisiz? Juda ko'p. Bir kuni shunaqa voqea bo'ldi, administratorlik bo'lib yurgan paytimda to'y kelib qoldi Sirdaryo tomonidan. Xabarlashdik, mashkunga to'y bor ekan, shularga olaymi? Azamat akaga to'ylar edik o'sha kuni, singillarining to'ylari, u yoqqa borishimiz kerak edi. Azamat akamga aytarmiz. Endi o'zimizniki-ku dedim. Mana shunaqa mayli gaplashavering, bo'lmasam dedim, men zakilla topib qoldim ulardan. I keyin Shuhrat aka ham Azamat akaga telefon qildi. Azamat mana shunaqa ushlab to'y olib qo'ygan ekan Sirdaryodan. Zakillatlarni ham olib qo'yibdi. Agar nima qilsa, biz sizga to'yanaga 3 ta 4 ta sostav, bir ruvga, dejurga hammasini o'zimiz bo'ynimizga ko'taramiz. Sizni shahar qiyinchilik bo'lmasligi uchun hammasini qilib beramiz dedilar. Keyin Azamat aka yo'q, Shuhrat gap san'atkorda emas, sizni niyat qilganman, oldimda turishingizni xohlaganman degan ekanlar, keyin Shuhrat aka oldimga kelib, Rustam, tezda zakladni olib borib bermasak bo'lmaydi deb qoldilar. Keyin Sirdaryoga birga endi o'zim ham yuborsalar bo'lardi. Endi sizga ishonch yo'q bo'lib qolmasin o'sha odamlarning o'rtasida deb o'zlari birga qo'shilib Sirdaryoga qidirib bor degan odamni. Borsak uylarda yo'q ekan, akasining uyiga ketgan ekan, shu to'y maslahat qilishgan ekan. Kechqurun soat 10-11larda yetib bordik. Borib akalarining uyini topib, zakladlarini qaytarib berib, haligi odamdan uzrlarini so'rab, keyin qaytib keldik orqamizga, qarang. Bo'lmasa mendan borib olib borib bering desalar ham bo'lardi. Unaqa qilmasdilar lekin. Hech kimni norozi qilmasdan, xafa qilmasdan hech qachon yolg'on gapirmasdilar, hech qachon. Birinchi marotaba ko'rishganimizda, endi qo'limda ichimlikdan bo'shagan bir idish bor edi. Endi Shuhrat akani endi bilamizki, tabiatga bo'lgan, borliqqa bo'lgan, vatanimizga bo'lgan muhabbatlar juda ham cheksiz edi. Endi mashinasida suhbatlashib o'tiribmiz. Endi suhbatimiz yakunlanyapti. Qo'limdagi idish bo'shadi. Endi qayerdir tashlashim kerak. Endi mashinaning eshigini ochib, qo'limdagi idishni shundoq ko'chaga tashlashim bilan eshikni ochingda tashlagan chiqindingizni, tashlagan idishingizni olib mashinamning ichiga tashlab qo'ying. Bu meni vatanim, bu mani ona tuprog'im, ona yerim, ona shahrim. Men shu yerda yashayman. Qolaversa, siz tashlagan chiqindini, siz tashlayotgan mana shunaqa idishini onamiz, otamiz degan insonlar tozalashadi. Bunaqa qilish yaxshi emas deb chiroyli muomala bilan tushuntirganlar.
Chindan ham tabiatga bo'lgan muhabbatlari juda ham katta bo'lgan. Mana hozir ham maqolalarni borib ko'rsanglar, kichkinagina joyda shunaqa chiroyli bog' tashkil qilgan. U yerda yo'q daraxtni, yo'q ko'chatni, o'zi yo'q. Ularning fikrlari, ularning maslahatlari o'rinli bo'lardi. Qaysidir ma'noda tanqidlari ham bo'lardi. Ko'risha olmay qolsak, albatta qo'ng'iroq qilib fikrlarini bildirardilar. Maqtagan paytlari bo'lardi. Oxirgi paytlarda ko'p maqtovlar aytardilar. Darsimda siz haqingizda iliq fikr bildirdim derdilar yoki o'quvchilaridan eshitib qolardim. Ki majlisga borganda sizni misol qilib keltirdim desalar, nimaga unaqa qildingiz Shuhrat aka, unaqa demang derdim. Keyin yo'q. Arzidigan inson haqida o'sha o'zini o'rnida fikrlarini ham chiroyli qilib bildirish kerak deb asoslab berardilar nimaga shu fikr aytganliklarini sababini. O'zimizni kasbiy professional nuqtai nazardan ham, ilmiy nuqtai nazardan ham asoslab berardilar. Bahslashish befoyda edi chunki bir fikr aytishdan oldin Shuhrat akam haligi 7 o'lchab 1 kes iborasiga amal qiladigan insondek edilar. Bir fikrni bir inson haqida bir fikr aytishlaridan oldin yoki biror bir masalaga o'zlarini fikrlarini bildirishlaridan oldin necha marta o'ylab bir xulosaga kelib, keyin o'sha fikrni aytganliklarini siz o'sha bahslashgan paytingizda anglab olishingiz qiyin bo'lmasdi. Hamkasblariga ham doim e'tiborli bo'lganlar. Insonmiz, har birimizning boshimizda yaxshi yomon kunlar bor. Shunaqa paytlarda ham oqibatli bo'lib o'rni kelganda turib berishi bilardilar. Bilamiz, nafaqat xandolik, balki o'sha qo'shiqchilik sohasida ham katta yutuqlarga erishdilar. Cheklovlar bo'lgan paytda ham, misol uchun siz axborot dasturi o'qiysiz, qo'shiq aytish mumkin emas deb bo'lgan rahbariyat qarshilik qilgan paytlarida ham Alloh qandaydir bir yo'l berdimi, har ikkisini baribir baravar, birini biridan kamsitmagan, birini biridan kam qilmagan holda har ikkisida ham hurmatga sazovor bo'ldilar. Bu ham hammaga nasib qilaveradigan ish emas. Har bir inson oldiga qo'ygan maqsadi bo'ladi. Maqsadga erishdim deb to'xtab qoladigan odatlari yo'q edi. Ularda juda hurmat qiladigan jihati mana shu izlanishdan to'xtamaslik. Doimiy ravishda mutolaa bilan band bo'lish, kitob o'qish va shuni biz atrofdagilarga ham ilinishlari, tinimsiz mehnat qilishlari, chunki ular erishgan darajalari bu hammasi mehnatning mahsuli. Chunki Shuhrat akam hamma narsaga o'zlarining mehnatlari bilan, ota-onalarining duolari bilan erishgan insonlar. Misol uchun men shu 97-yilda kelgan bo'lsam, Shuhrat Qayumov bo'lib tanilgan, hamma hurmat qiladigan, ibrat oladigan, havas qiladigan mutaxassis edilar. Undan keyin ham ko'z oldimizda Shuhrat akam ulg'aydilar. Ya'ni shu ijodkor sifatida ham, inson sifatida ham baribir va shu aytganimdek shu ikkita yo'nalishda undan keyin qolaversa, diniy ilmlari ham juda ham yuqori edi. Buni ham nihoyatda mukammallashtirdilar. Misol uchun ko'p insonlar aytgan so'zi uchun javob bermaydi. Yoki bo'lsa o'sha aytgan gapi uni xatti-harakatiga, qilayotgan amallariga to'g'ri kelmaydi, lekin Shuhrat akamda bu narsalar bir-birini o'rnini to'ldirar edi. Mana shu tomonlama ham chin ma'noda ibrat bo'lgan inson edilar. Men o'zim ham bu borada ko'p ko'p savollar bilan murojaat qilganimda doim o'zimga kerakli bo'lgan javoblarni olardim. Kerak bo'lsa, men uchun alohida kitob sotib olib kelib berardilar. Sizni efirda ko'rgan odam sizni qanday tasavvur qilsa, shunday qolish. Xuddi shunday qolish kerak. Efirda qanday odobli bo'lsangiz, efirda qanday madaniyat va ma'rifatni targ'ib qilayotgan bo'lsangiz, xuddi shunday hayotingizni shunday qurishga majbursiz. Oilamni baxtli bo'lishida ham diktorligimni sababi bor deb o'ylayman. Men yaxshi odammi obrazi bilan chiqyapman efirga. Demak, men oilamni shunday saqlashim kerakki, u haqiqatan mukammal darajada har tomonlama
ideal holatda bo'lish kerak. Men ermanmi? Demak, shunaqa er bo'lishim kerakki, ko'chaga chiqib gapiryapmanmi, efirga chiqib aytyapmanmi? Ayollarni hurmat qiling deyapmanmi? O'zim hurmat qila olmasam qanday gapiraman? Ya'ni gapirgan gapingizga amal bo'lish kerak. Bugun ushbu bog'i iramda haqiqiy bir shodiyona, qutlug' bir bayram, xalqimizning sog'inib qolgan bayrami. Bu bayramga sizni chorlagan albatta qalbingizda tug'yon urib turgan san'atga, o'zbekning san'atiga bo'lgan mehru muhabbatdir. Odamlarni yo'qotganimga emas, shu bir bu dunyodan shunaqa yaxshi inson, juda muruvvatli, juda mehribon inson ketganiga ko'proq xafa bo'laman, chunki otamiz bizga ota edilar, qolganlarga ham eng yaxshi do'st, eng yaxshi aka, eng yaxshi uka bo'lganlar. Adamlar haqida hech yomon gap eshitmaganman. Har doim kim bo'lishdan qat'iy nazar, tanishmi, tanishmasmi, kimga yordam kerak bo'lsa, hech o'ylamasdan, hech kim bilan maslahatlashmasdan yordam berardi. Eng bir yaxshi sifatlardan bittasi juda kechiruvchan insondilar. Hech o'zlarida bir xafagarchilikka o'xshagan nimalarni olib qolmasdilar o'zlarida. Har doim kim nima qilsa ham kechirganlar. Alloh uchun, Alloh roziligi uchun kechirganlar. O'zimizni birinchi ustozimiz ham fan bo'yicha ham diniy taraflama bizni o'sha birinchi Allohni tanitgan, boshimizni sajdaga qo'ygan, Qur'onni o'rgatgan inson odamlar bo'ladilar. O'zlari ham juda ham ilmli insonlar. Qur'on tilovat qilganlarida ham juda ham chiroyli tilovat qilardilar. Bizga ham shu narsani o'rgatib o'tishga harakat qilganlar. Qilgan ishlarini hech qachon hech kimga bir ko'z qilib deb qilmaganlar. Misol uchun shu oliy mahatti ishlashlarini ham o'zimiz juda kech bilganmiz. Hatto bizga ham bildirmaganlar shu narsani. Faqat shu niyatlari odamlarga foydam tegsin. Mandan keyin bir faqat san'atkor sifatida emas, yaxshi inson, bir ustoz sifatida eslab qolishlarini juda ham xohlardilar. O'zlari shunga juda ham ko'p harakat qilardilar. Bu tarbiyani odamlardan faqat biz emas, ko'pchilik inson, ko'pchilik bolalarni shu qori bo'lib yetishishiga, yaxshi inson bo'lib yetishishiga juda katta hissalari bor. Shu narsalardan hech qaysi birini bu joyga bir chiqib yetmaganlar, o'zimizga ham ko'p narsani bekitib yetardilar. Shuhrat aka o'shanda Istanbulga kelganlarida bitta juda katta ish bo'ldi. Masalan, o'zbek suxandonlik maktabida hech qachon bir darslar nimalarni video ko'rinishi yo'q edi. Registon telekanalida Istanbulda Shuhrat aka bu yerda deyarli bir hafta har kuni 8 soatdan to'xtovsiz Registon TV jamoasiga nutqdan, suxandonlikdan dars o'tdilar va biz u darslarni imkon qadar tasvirga tushirdik va bir qismini YouTube ijtimoiy tarmog'ida insonlarga taqdim etdik va juda ham katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Shuhrat aka, har bitta inson, u kim bo'lishidan qat'iy nazar, siyosatchi bo'ladimi, iqtisodchi bo'ladimi, oddiy bir ota bo'ladimi, oddiy bir ona bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, u albatta go'zal gapirish kerak. Go'zal gapirish kerak deganda biz ovozni chiroyliligini nazarda tutamiz. Shuhrat aka uni nazarda tutmasdi. Shuhrat aka qalban gapirish kerak. Rost gapirish kerak. Samimiy bo'lish kerak. Oshiriq
Bayağı nima deydi? Burttirilgan, kupikday bo'lib yashamasa kerak inson. Derdilar. Oys qarnini o'kinma degan kitobini boshidan oxirigacha o'qib berdilar. Uni ham eshitishni istaganlar topishlari mumkin. Masalan, men studiyaga kirsam, ko'p o'qisam, bir soatdan keyin charchashni boshlayman. Kuchim yetmaydi yoki masalan, o'sha ovozli kitoblar o'qiganda boshqa yoki o'rganmaganman unga, bilmayman. Lekin Shuhrat aka o'sha Oyiz qarnini Istanbulda 15 kunda tugatib berdilar. Har kirganlarida 4 soatdan ham yozganlari bo'ldi. Charchamadilar. Shu qadar nimasi bor ediki, ichidagi bir quvvati kuchli ediki, studiyadan chiqib tasvirga ham o'tib ketaverardi. Tasvirdan chiqib ko'chadagi boshqa bir ishga ham, bir uchrashuvga ham chopib ketaverardi, hech charchamasdi. O'shanday odam bir kuni telefon qildi. O'zbekistonga qaytganlaridan keyin yana biz hamkorlikda davom etdik va tafsiri irfonni o'qishni boshladilar O'zbekistonga borgandan keyin. Bir qismini o'qidilar va bir kuni menga qo'ng'iroq bo'ldi. Qarasam telefonda Shuhrat akaning telefon raqami. Xursand bo'lib ko'tardim, lekin u yerda gapirayotgan odam boshqa odam edi. Alo Abdukarim deyaptilar. Bu kim desa, men Shuhrat akangizman. Ovozlari o'zgarib qolgan ekan. Shuhrat aka desa, "Ha, men, ovozim o'zgarib qoldi, ovozim ketib qoldi" dedi. Ko'ngillarini ko'targan bo'ldim, yaxshi gaplar gapirgan bo'ldim. Lekin oradan yana ko'p vaqt o'tmasdan ko'zim ko'rmay qoldi deb telefon qildilar. Menimcha shu borgan sari ahvollari yomonlashib ketardi. Keyin yana ko'rishlari qaytdi bir qadar. Meni bilishimcha boyagi qirishlar bor, qalblarda qirishlar o'zini baribir insonmizda, biz haqimizdagi aytilayotgan yolg'onlar, tuhmatlarga befarq bo'la olmaydi inson. Agar u ishlarda haqiqat bo'lsa, bizga otilayotgan toshlarda haqiqat bo'lsa, loylarda, axlatlarda haqiqat bo'lsa, ichida har bir inson o'ylaydi, men shunaqaman-ku deydi. Endi odamlar bilib qopti, hech narsa qilmaydi. Lekin agar inson o'zi unday bo'lmasa, ojiz inson baribir istirob chekadi, baribir og'rinadi. Ichiga yutadi erkaklar uni. Birovga ko'z yosh qilib dardi xor qila olmaydi. Ichiga yutadi, indamaydi. Shuhrat aka ham meni bilishimcha o'sha yillar davomida o'sha insonlardan kelgan mashhurlar atrofida albatta bu narsalar bo'lishi tabiiy, albatta do'st bor, dushman bor. Shuhrat aka etdi, rozi bo'lasiz Abdukarim. Balki bu hamkorligimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. Boshqa bo'lgan bo'lishi mumkin. Ish tortishib qolgan bo'lishimiz mumkin, boshqa bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin rozi bo'ling. Men aytdim, Shuhrat aka, nimaga bunaqa deyapsiz? Bunaqa gaplarni aytmang. Yo'q, siz baribir ayting, roziman deng, roziman deng. Endi meni shu so'zni qancha odam qiynaladi-ku buni aytishga. Qancha torsam oxirigacha yo'q. Aytasiz. Buni men eshitishim kerak. Men aytdim, albatta rozi bo'lamiz. Nega rozi bo'lmaymiz? Lekin men o'shandan keyin bu 4 kunmi, 5 kun o'tdi oradan vafot etdilar. Men bilishimcha hech kim qolmadi Shuhrat aka taniydigan, rozi rizochilik so'ramagan. Shuhrat akaga bu Allohning bir ne'mati edi. Bu narsalarni hammasini oldindan sezib, bilib, bunga Shuhrat aka oxirigacha tayyor edi deb o'ylayman. Endi oxirgi yillarda qilgan ishlari, o'zbek xalqi uchun qilgan ishlarini bir bahosi yo'q. Mana bunday bahosi bor deb bo'lmaydi. Bebaho ishlarni qildilar. Mana men hozir YouTube kanalida
o'sha hikoyalarimizni tagida qo'yilayotgan musiqalar bor. Hamma so'raydi, u musiqa kim qildi, qayerdan topsak bo'ladi boshqa. Registon kanaldagi ko'rsatuvlarni o'sha musiqaga o'xshagan ovozlar nashid deyiladi. O'shalarni hammasini bizga Shuhrat aka qilib berdilar. Meni ham bir foydam bo'lsin. Men shu narsani bilaman. Ko'p yillar musiqa san'atini qiziqdim, u bilan shug'ullandim. Lekin men bugun u bilan shug'ullanmayapman, lekin baribir sizlarga bir shaklda, ya'ni bir nashidlar aytib foydali bo'lishi mumkin deb 3 oy davomida, 3-4 oy davomida bizga o'nlab bunday musiqalarni tayyorlab berdilar. Yaxshi do'st, yaxshi hamkasb, yaxshi suhbatdosh. Har bir insonni Har bir insonning ichida dardlari, sitamlari bo'ladi, istiroblari bo'ladi, huzunni bo'ladi, mahzunligi bo'ladi, og'riqlari bo'ladi. Agar Shuhrat akada o'sha narsalar bo'lmaganda edi, balki biz tanigan Shuhrat aka boshqacharoq bo'lishi mumkin edi. Shuhrat akani o'sha nurli yuz Shuhrat akaning o'sha yuzidagi nurlar, o'sha ovozidagi joziba, hayoti davomida qilgan ishlaridagi salmoq va bir og'ir yuk, ya'ni ularning hammasini manbasi o'sha ichidagi istiroblari, mahzunliklari, qalbidagi og'riqlari deb bilaman. Shuhrat aka oilada oilalarida meni bilishimcha juda ham xotirjam edilar. Farzandlaridan, ya'ni oilalaridan juda ham xotirjam edi. Haqiqiy ma'noda Shuhrat aka, masalan, bizni ko'chada instagancha odamlar xafa qilsa, agar biz oilamizda xafa bo'lmasak, yashashni davom etaveramiz, kuch olaveramiz, oyoqda turaveramiz. Lekin buni tamoman aksi bo'lsa, ko'chada hammasi yaxshi bo'lsa-yu uyda hammasi yomon bo'lsa, inson darrov yiqiladi, darrov sinadi. Shuhrat akada asosiy tayanch, suyanadigan, kuch oladigan maskan bu oilasi edi. O'shaning uchun boyagi qalblarni sindirilishlar, qirishlar, boshqa narsalarga oyoqda tura oldi. Ular yiqita olmadi Shuhrat aka. Allah rahmat qilsin, joylari jannatda bo'lsin. Men o'ylayman. Alloh qalblarini, ko'zlarini, so'zlarini va atrofini bu dunyoda Shuhrat akani nur bilan o'rab qo'ygandi, yaxshiliklar bilan o'rab qo'ygandi. O'ylaymanki, har bir inson yashashni asosiy maqsadi nima ekanligini bilsa, yashash osonroq bo'ladi. Yashashdan maqsad o'zi aslida so'nggi manzilda. O'sha manzilga nima bilan yetib borishingiz? Shuhratga oxirgi yillarda, 10 yildan ortiq davomida adashmasam, Imom al-Buxoriy nomidagi Toshkent davlat islom institutida notiqlik madaniyatidan bo'lajak qorilarga saboq berardilar. Mana shu faoliyatlar yuzasidan bir ilmiy ish qilmoqchiman deb aytdilar. Ishlar bilan bu bo'sh vaqt topishlar juda qiyin edi. Lekin afsus bu ishlar ham chala qolib ketdi, amalga oshmay armon bo'lib qoldi. So'nggi paytdagi yaratgan aytgan qo'shiqlarni mazmun mohiyatiga, so'zlariga e'tibor qiladigan bo'lsam, xayrlashuv, bir qanaqangi uzoq safar ketmoqchi bo'layotganda qiz, sog'inch to'g'risida
juda ham ko'p qo'shiqlar yaratgan ekan. Xudo shu ko'ngillariga sob qo'yganmikan yoki o'zlari bildimikan, shu umrlari qisqa ekanliklarini, uzoq yashamasliklarini, chunki keyingi yillarda ko'p xastalanib qolaverdi. Sog'liklari yomonlashib, ustiga ovozlarida ham bir qanaqangi bir o'zgarishlar paydo bo'la boshladi. Menga har doim ko'p aytardi, odamlarni xotirasida san'atkor sifatida bir chiroyli xotira qoldirib, bir chiroyli suratda ketaman san'atdan. Ertaga yoshim bir joyga borib qolib, hech kimga kerak bo'lmasdan ketgandan ko'ra shu nima deydi? Odamlarning orasida, qo'shiqchi namandalar, muxlislaring orasida hurmating, izzating borida ketganing yaxshiroq. Shuning uchun san'at uzoq davom ettirmayman. Odamlar ertaga misol uchun san'atdan ketsam, men haqimda bir chiroyli tasavvur qolsa odamlarda derdi. Niyatlarga erishdi. Hayotni qadriga yetish uchun hayotingiz tugayotganini sezishingiz kerak ekan. 2 yilcha oldin ayrim shifokorlarni gapi yana ham hayotni ko'proq sevishga, qadrlashga, vaqtni g'animat bilishga undadi desam xato qilmagan bo'laman. Siz bir og'ir xastalikka chalingansiz. Agar shu alpozda bo'ladigan bo'lsa juda umringiz qisqa qoldi degan gap avval menga bir qanaqadir zarbaga o'xshab tuyuldi-yu, lekin birdaniga o'zim seskanib, o'zimni yig'ishtirib oldim. Va buni hamma do'stlarimga aytdim. Iloji bo'lsa bir aqlli odam kelib, umring juda qisqa qoldi, harakatingni qilgin deyish kerak ekan. Shunda odam balki bir seskanib olib, ustingizdagi yomon narsalarni, yomon kirlarni tashlashga, yana ham yaxshiroq yashashga, yana ham vaqtni qadriga yetishga, yana ham atrofingizdagi odamlarni qadriga yetishga harakat qilib olar ekansiz. O'zi so'z odamlarga qiyin. Gapiradigan odamlarga qiyin. Nega qiyin? Chunki aytayotgan gaplariga javob berib yashash kerak hayoti davomida. Amal qilib yashash kerak, bo'lmasa darrov ayblanadi bir narsada. Chiqib albatta har doim suxandonlar yaxshilik targ'ibini qiladi. Bir yomonlik targ'ib qilmaydi-ki. U yaxshiliklarga o'zi ham amal qilib yashashi, o'shanday bo'lib yashashi, rost bo'lib yashashi, yolg'on aralashtirmasdan yashashi, buni hammasi bir katta bir yuk. Masalan, oddiy bir odam xatolarga yo'l qo'ysa, hech kim buni ko'rmasligi ham mumkin, lekin xalqni ko'z o'ngidagi odam, gapirayotgan odam xatolarga yo'l qo'ysa, odamlar uni aytayotgan gaplarini eslab qolgani uchun u gaplarini o'zi hayotiga tatbiq qila olmasa, ko'p malomatlarga qolib ketishi mumkin. Bu kasb ana shu tomoni bilan ham juda ham og'ir edi va bu og'ir kasbni, bu og'ir yo'lni o'sha qalblari qirilib bo'lsa ham, boshqa qilib bo'lsa ham Shuhrat aka mardonavor bosib o'tdi deb o'ylayman. 23 yil bo'ladi shu sohada faoliyat olib borayotganimga. Ko'p ustozlarimiz hozir yonimizda emas. Bilasizmi, hamma diktorlarimiz bevaqt olamdan o'tishdi. Bevaqt olamdan o'tishdi. Shular qatorida mana Shuhrat aka ham bevaqt oramizdan ketdilar. Kun kish qiyin bu narsaga. Har kuni eslaymiz. Har bir ishimizda har birlarini shu o'rgatgan o'gitlari xayolimizga keladi, yodimizga tushadi. Mana bunaqa xotira ko'rsatuvlarda eslaganimizda shu xotiralar jonlanib ketadi. Birga o'tkazgan vaqtlaringiz, shu birga bo'lgan muloqotlar yodingizga tushadi. Albatta, hayotda o'zining qonun-qoidalari bor. Nasib etgani bo'ladi hech narsani bir muhokama qilishga yoki bir o'zimiz fikrimizni bildirishga ojizmiz. Inshaalloh odamlar bilan jannat firdavslarida birga bo'lishlikni Alloh nasib qilsin. Qilgan hamma yaxshi ishlari, qilgan hamma yaxshi amallari o'zlariga qiyomatda
Allah'ın yanında yardımcı, şefaatçi olup dursun. Ben şimdi ömrü kıskayken şimdi demeler oldu. Ben katık o zaman ağrı bir attım. Balam gir girdan oldu başımda. Balam o zaman düşündürdüm. Balam ben bunda klas, ben bunda klas deyip düşündürdüm. Lekin ben yakışı hukuk ettim. 5 gün, 10 gün nümesi de katık bir arıp kaldı da alamdan otup kaldı. Ahiretini abad kısınayım. Allah rahmetine agam olsun. İçkarda şunday küçülü bir nur tanılardı ki gözlerim kamaştı. Gözlerim tozu aldım. Keyin içkardan acayip bir muş gibi hattı keldi. Şunday yokumlu yedi ki ata men bunday hidni aldan hiç kaçan tüymegenmem. Bir iki kadem içkariye kirişim bilen gözümle yine de kamaştıradigen güzel bir renkler cilalandı. İçkarda katta bir taht durardı. Krallar oturduğun tahtlardan hem güzel rak taht idi. Karadım, yüzleri, gözleri güzel bir zat menge kiyedi. Onu kurar kurmaz içimde güzel bir hıslar payda buldu. Onun yanına bardım, tiz çöküp oturdum. Onun yüzüge baktım. Şu kadar güzeldi ki ata pırıl pırıl parlardı. Şunday güzel yüz yedi ki ata hayran kalasız. Bu kanday güzel geken o menge bakardı. Başım nasıl edin? Haligi zat menge karıp durdu. Siz kim bulasız dedim. Şunda tanıma değme dediler. Tanıgende bulup durmanı islalma yapman. Neyi islemeysen? Her sen her günü şamal arkalı menge selam yolleysen yok. Ya Resulullah dedim. Ya Resulullah siz misin dedim. Kalesem mi yanımda dediler. Razı buldum. Atanını savunmaysan mı dediler. Ata anam sizge fida bulsun. Sizni onamdan ham ko'proq yaxshi ko'raman, otamdan ham ko'proq yaxshi ko'raman. Zerikib qolmaysanmi dedilar. Sizni yonishda zerikmayman, ya Rasululloh dedim. İstasang xariyam pastga tushasan. Ya Rasululloh, buzog'imni so'ysinlar. Men siz bilan qolaman dedi.